konsertlarimizni ham, banket kechalarini ham boshlab beradilar. Keling. Ahlar aga. Mana stadionga chiqqanim hamon turli sirli nigohlar boqar men tomon. Bilaman kim mezbon, kimlardir mehmon. Assalomu alaykum mezbon mehmon. Qishkin sana qadamingizga qasamon. Bugungi ajoyib konsert dasturimizni hammamiz tomosha qildik, mehnat qildik. Mana qancha kadr ortidagi insonlar o'tirishdi. Avvalambor sizlarga rahmat. Yirib, yugurib nima deydi, haligi podshohni podshoh qiladigan, uni atrofidagi vazirlari deydi-yu, shunga o'xshab bunyodni bunyod qiladigan uni komandasi, o'shaning uchun bunyod komandasiga alohida qarshi. Man san'atkor sifatida juda ko'p konsertlarda ishtirok etganman. O'sha nima deydi, tayyorgarlik jarayonini ko'rganman, lekin bunyodni komandasida ham tushli komanda ko'rmaganman. Sababi sizlar konsert qo'yishdan bir oy oldin hammasini chaqirib tayyorlab qo'ygan bo'lasizlar. Hech qanaqa repetitsiya kerak emas, hech qanaqa bir tayyorgarlik kerak emas. Men o'zim 2 yil konsertini olib borganman. Shuncha har kuni televizorda chiqib, katta-katta so'zlarda chiqib, konsertdan oldin nimagadir shu siqlab sarasqalarda hayajon bo'lsa-da, bir kun qolgan konsertga Bunyodga telefon qilyapman. Bunyod, repetitsiya bormi desam, "Yo, aqa, bugun to'ydamiz" deydi. Bir kun shu darajada yuragida xotirjamlik. Bu nimadan dalolat beradi? Beradi. O'sha o'ziga ishongani uchun, komandasiga ishongani uchun, muxlislariga ishongani uchun. Har yil konsertini kuzatib boraman, lekin bu yilgi konsertda haqiqatdan ham boshqacha bo'ldi. Bugun biz Bunyodbekni ulg'ayganini ko'rdik. O'zgarganini emas, ulg'ayganini ko'rdik. Buni muxlislarning geografiyasi kengayganini ko'rdik, ko'rdinglar. Butun O'rta Osiyodan bugun muxlislar kelishdi. Ayniqsa, men bugun Bunyodbekni ochig'i boya Jenisbek piyazib chiqqan paytda men hazil bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Lekin opera aytganini ko'rib chinni bo'lib qoldim. O'g'il bola ekan. Judayam kutilmagan bir holat bo'ldi, kutilmagan bir vaziyat bo'ldi. Mana farg'onaliklarni ham ko'lni oldingiz. Haligi nima deydi, doston aytib Surxondaryo, Qashqadaryoni ham ko'lni oldingiz. Bugun haqiqatdan ham internatsional konsert bo'ldi. Hamma muxlislar xursand bo'lib ketdi. Lekin bir narsani baribir qayta-qayta ta'kidlab charchamayman. Xorazm bu san'atkorlarning fabrikasi. Endi turli yo'nalishlar ko'p, lekin Xorazm san'ati baribir o'zbek qo'shchilik san'atining gultoji bo'lib qoladi. Siz ana shu demak davomda turgan, ana shu davomda yuqori bayroq ko'tarib turgan san'atkorlardan birisiz. Faxrlanamiz siz bilan. Shunaqa san'atkorlar bor, faqat o'zini hududida muxlislari bor. O'zini hududida qanaqadir bir zvezda, lekin boshqa joyda tan olinmaydi. Lekin siz butun O'zbekistonda, butun Markaziy Osiyoda tan olinadigan insonsiz. Boya mana Shamil og'a guvoh. Sizni ko'p marotaba ko'rganman. To'yda ham ko'rganman, konsertda ham ko'rganman, lekin har safar nimadir bir yangilik ko'ramanda sizni. Bugun ham sahnada turishingizni ko'rib, haligi o'zingizga yarasha xatti-harakatlaringizni ko'rib, aytaman, bu bola, bilmayman, bu bola sahna uchun tug'ilgan, bu bola deb mana Shamil og'aga aytdim. Mana kelib bor. Shunaqa buni ham Xudo beradi. Buni ham Xudo beradi. Shunaqa san'atkorlarni ko'rganmiz. Bir tomoni bo'lsa, bir tomoni to'g'ri kelmaydigan joylari bor-da, bu yigitda unaqa joyi yo'q. Sahna uchun chizilgan inson. O'shaning uchun qo'linglar bo'sh bo'lsa, yana bitta qasam chalib qo'yasizlar. Buni katta rahmat, juda ham xursandman. Bugun men har safar sahnada bo'lardim, bugun pastda o'tirdim, lekin ochiqni aytaman, o'sha yerda bo'lish yaxshi ekan. Keyingi safar Xudo xolasa konsertni birga hamkorlik qilamiz. 6 oy oldin aytib qo'ysiz, men yangi programmani qilaman. Xudo xolasa bunday ham chiroyli bo'ladi. Men o'tgan yili konsertda qatnashganimdan keyin men endi konsert ham esimdan chiqib ketdi, ancha o'tib ketdi, bir 6 oy o'tdi-da. Ko'chada bir ayolni ko'rib qoldim. To'satdan gapiryapti-da, to'satdan. Bunyod yana qachon konsert beradi deyapti. Endi shoshgandan shoshib qoldim, hali qaysi Bunyodga esimga kelmadi. To'satdan salom yo'q, alik yo'q. Ha, deyapman-da, tinchlikmi desam, keladi, o'sha Bunyod Besayev konsertini olib boradingiz-ku dedi. Ha, desam, ana shu konsertga tushgan paytimda men yangi insult bo'lib, hali oyoq qo'lim ishlamayotgandi. Ana shu Bunyod konsertiga tushib, ana shuni qo'shilar meni qo'l oyog'im harakatlantiradi. Tuzalib ketganman Bunyod konsertiga tushib. Insultdan tuzalib ketganman. Yana qachon konsert qo'yadi deb qo'limdan ushlab olib gapirganda, o'shanda men yoqqan ushaganman. Bu bunaqa narsalarni biz o'sha Komiljon akalarni eshitganmiz, shunaqa ekan, mana bunaqa bo'lgan afsonaga. Mana sizda ham mana shu men tirik guvohman, mana tepada Xudo turibdi, men bunda haligi nima qizil gap emas. Men o'zim ta'sirlanib ketdim, yetib jimirlab ketdim. Mana shu qo'shiqlar yaratavering, nafaqat insonlarning qalbini, jismini ham mana shunday davolayvering. Tabriklayman yana bir marta, juda omad tilayman. Salomat bo'ling. Rahmat. Ahror og'amiz uchun yana bir qarsak olsin. Salomat bo'ling og'a.
Sağ olun. Şimdi bugün tilaklar, isteklerini elinden eşit balamız karsaklaması. Fakat şu hazır bizden şu oturuşumuza, şu keyfiyetimize yaraşa bir çırayla şurla buladı, bir çırayla karsak bulsa. Dinat ağam da. Rahmet, rahmet. Hem de yakın işte kapaka okut. Utanır. Gittik o zaman.
Bunyodbek Saidovni yo'ldoshlarining orasida endi ana Shahriyor dedik, Shohruh dedik, Anvarbek dedik, Jo'rabek dedik. Biroz bek yigitlarni aytdik. Lekin Murodbek boshqacha baribir. Qarindoshingiz bilan ham tanishib oldik bugun Xudo xolasi. Salom alaykum. Kimga navbat beramiz? Albatta Murodbek. Navbatni Murodbekka berar ekanmiz. Istasa san'atkorga beradi. Bo'lmasa o'zi olib qocha oladi. Hammaga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat tilaymiz. Alohida mana shu yerda Bunyodbekning ota-onalarini alohida tabriklaymiz. Bu hammamizning imtihonimiz, hammamizning bayramimiz. Bundan keyin ham Xudo xolasi Bunyodbek hayotiy ham, ijodiy ham juda ko'sam va kerak bo'lsa, hali Ahror akamiz aytganidek, har qanday dardga darmon bo'la oladigan qo'shiqlarni ijrochisi, el ardog'ini san'atkor bo'lib gullab yashnayursin. Ulug'bek Rahmatullayev bir chiroyli gap aytdi. Xizmat ko'rsatay, ko'rsatay deb turgan san'atkor deb. Xudo xolasi yaqin kunlarda og'zimizni to'ldirib O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xonanda Bunyodbek Saidovni faxrlanib, nafaqat to'yda yoki sahnada, efirda, balki ko'cha-ko'yda ham istagan paytda aytib yurish ham bizga nasib etsin deymizmi? Hammani ham yetirsin, salomatlik. Sher guruhi. Voy. Jonob bo'lsin. Roshanbek Yusupov. Kel. Qo'lingda qadahing bilan ham kel. Shokir Bog'olon, Shokir boy, og'ayamiz Izzatbek. Xullas, hamma ham yaxshi niyatda tabriklaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, assalomu alaykum, qadrli san'at ustalari. Bugun bizani xorazmliklar uchun unutilmas chiroyli tarixiy sanalardan biri, chunki do'stimiz, hamkorimiz, hamkasbimiz har doim hamma vaqt elni xizmatiga labbaydib shay turgan, har doim shu qo'shiq ijro qilayotgan payti, ijod qilayotgan payti, eng asosiysi shu xalqni dardini, xalqqa nima yoqadigan tarafini o'ylab ijod qiladigan ajoyib bir do'stimiz Bunyodbek Saidov bugun chiroyli konsert qo'ydi. Man hozir ham aytdim, yana bir bor shu narsani ta'kidlab o'tishni juda ham istardim. Bugun biz juda ham quvonchlarimiz ko'p, lekin eng birinchi quvonchimiz haqiqatda mana shunaqa do'stimiz, yaqinimiz respublikamizda eng muhtasham konsert saroyida juda ham bir chiroyli, hali aytamiz, har bir konsert dasturida bitta, ikkita yoki uchta kulminatsion nuqta bo'ladi. Bugun 4-5 ta kulminatsion nuqta bo'ldi va har biri barcha yurtdoshlarimiz yurak qalblariga yetib bordi manimcha. Va eng asosiysi, yana bir quvonib turgan narsamiz, bizni xorazmlik buyuk ustozlarimiz eslandi bugun. Xorazmlik buyuk ustozlarimizni tarixlarga nazar solindi bugun va ular hali shogirdlarga omonat qilib sahnani topshirilganligi ham bir o'zigicha holatlarda namoyon qilib berildi. Juda ham ko'plab konsert dasturidan taassurotlarimizni aytishimiz mumkin. Juda ham ko'plab konsert dasturidan taassurotlarimiz, eng asosiysi omad tilaymiz. Bunyodbek, ishlariga umr boj baraka. Har doim mana shunaqa el ardog'idagi sevimli, suyukli farzand bo'lib yurish nasib etsin. Biz to'ylarda, tadbirlarda Xorazmda aytamiz, Xorazmni faxrli farzandi deya. Haqiqatan ham Xorazmni faxrli farzandisiz. Va bugun mana shu butun O'zbekiston Respublikamizga ma'lum va mashhur insonlar, mana bugun kecha hammasi tashrif buyurdi. Mana ustozlarimiz o'tiribdilar. Boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Ustozni xush ko'rdik hammangizni. To'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar, chiroylar juda ham ko'p. Hamma ijodkor san'atkorlarga omad tilaymiz bugun. Haqiqatda Xorazmdan ham juda ham ko'plab ijodkorlar, san'atkorlar keldik. Mana Esi Botlar kompaniyasi hammamiz birga endi Husniddin boshligida keldik. Mana Murodbek boshligida keldik. Chiroyli konsert dasturlarini o'tkazdik. Mana she'r qanday so'zlar guruhi Sherzodbek do'stimiz. Mana hamma ijodkorlar, san'atkorlar, mana o'tkir pay ustozlarimiz, juda ham ko'plab ijodkorlar bugun Xorazmga yetib keldi. Ana. Yangi shunlar. Hammani davramizga taklif qilamiz. Maykel Bunyodbek Saidova. Yürmesem yüzüm soladı, yürek fakat sende duradı, sende bu.
Hemen şey, şöyle bir gösteriler. Hem o.